Boshlang'ich sinfda o'qirdim. Bo'yim biroz cho'zilib qolgan bo'lsa kerak. Birinchi sinfda kiygan kiyimlarim to'g'ri kelmay qoldi. Bu ham yetmaganidek, onam shimimning qayergadir yamoq solib bersa, 2 kun o'tmay boshqa joydan sitilib ketaverdi. Qishda katta opamning qizil paltosini kiygandim. Akamning eski oyoq kiyimi bilan sinfni zo'rg'a tugatdim. Xullas, ota-onam yangi kiyim olib beradigan bo'lishdi. Bozorga otlandik. Bozor. Ulug'lar aytganidek, qorni och odam bozorga borsa to'yadi. Yemasa ham to'yadi. Jilla qursa bozor ko'rib yurgan odamning ko'zi to'q bo'ladi. Otam bilan kiyim-kechak sotiladigan tomonni qariyb yarim kun aylandik. Har bir xaridor yonidan uzoqlashar ekanmiz, otam taassuf bilan bosh chayqardi. Ko'zimga qaramaslikka urinardi. Xullas, menga to'g'ri keladigan kiyim topildi. Qizig'i, otam olib bergan shim va ko'ylak, oyoq kiyim ham ancha katta keldi. Otam 2-3 yil bemalol kiyasan deb qo'ydi. O'zimda yo'q xursand bo'ldim. Erta-indin maktabga borib, sinfdoshlarimga maqtanishni dilimga tugib qo'ydim. Keyin bozordan chiqarganmiz, dimog'imga gup etib taomlarning hidi urildi. Ayniqsa, kabob ko'zimga olovdek ko'rindi. "Shashlik olib bering." Otamning nigohini qo'ra tomonga burmoqchi bo'ldim. "Qarang, ota, menga ham olib bering, och qoldim." Bu so'zni hech bir ota ko'tara olmaydi nazarimda. Juda og'ir gap qilgandim. Otamning bir qo'lida mening yangi kiyimlarim, ikkinchi qo'li esa cho'ntagida edi. Nimalarnidir chamaladi. Beixtiyor tamaddixona tomon burildi. "Yur, o'g'lim, bir seni shashlikka to'ydiray." Balki kenja farzand bo'lganim uchundir, otam biror marta iltimosimni yerda qoldirmagan. Oshpaz amaki bitta shapati non va 2 dona sixta kabob olib keldi. Likopchada piyoz ham qo'ydi. Men dastlab hech narsaga e'tibor qilmay, oldimga qo'yilgan taomni shoshilgancha yeb boshladim. Bitta sixni tugatgach, biroz nafsim qondi shekilli, otamga yuzlandim. "Siz yemaysizmi?" "Sen yeyaver, o'g'lim. Mening qornim to'q." Otam shapati non bilan piyoz chaynab o'tirardi. Kabobni oxirigacha tugatdim. Otam esa achchiq piyozni nonga qo'shib yedilar. Yillar o'tsa-da, bu voqeani negadir esimdan chiqara olmadim. Otam bilan bog'liq o'sha voqeani yuragim ezilib eslayman. Chunki u paytlarda otamning menga har yili yangi kiyim olishga pullari yo'q edi. Bugun bolalarimni istagancha.